<Sessizlik> erak kishi balog'atga yetgandan boshlab soqol qo'yishi bizni dinimizda bor soqolni qo'yganda uzunligi to'g'risida gap ketganda ko'pchilik fiqhiy mazhablarda bir tutam bo'lishi kerak deydi ya'niki qo'lni iyakka jaqqa qo'yib turib tutamlaganda o'sha tutamini uzunicha bo'lgani sunnatga muvofiq bo'ladi deyiladi bunga dalil qilib buyuk sahobiy abdulloh ibn umar roziyallohu anhuning amallari olingan u kishi o'sha soqollarini tutamlab turib tamidan ortig'ini doim qirqib tekislab yurganliklari bo'lgan boshqa sahobalar ham buni qilganlar ho'p ana shu ma'noda demak e, soqolni uzunligi atrofidan to'g'rilab yurishligi ma'nolari olingan endi tomoqning ostinidagi e, tuklarni qirish yoki qirmaslik to'g'risidagi masalaga kelganda ulamolarimiz ixtilof qilganlar ba'zi birlari qirish kerakmas degan bo'lsa boshqa birlari qirsa bo'laveradi degan ma'noni aytganlar bizni diyorlarimizda o'sha qirsa bo'laveradi degan gap tarqalgan unga amal qilib kelingan va qilinmoqda ham qirq yoshgacha sunnat qirq yoshdan keyin sunnat undan oldin mustahab degan gap mutlaqo noto'g'ri bunaqa qirq yosh qirq yosh degan gap yo'q balog'atga yetgandan keyin soqol qo'ygan qo'yish borligi dinimizda ta'kidlangan narsa hisoblanadi moylovni qirish mumkinmi mü degani soqol qo'yib turib moylovni qilsa bo'ladi payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomni hadislarida shu gap aytilgan vafrlla vahfu asshavari ya'ni soqolni to'kis qo'yinglar va mo'ylovni qiringlar deganlar bunga ko'proq pokiston tarafda amal qilishadi soqollari uzun uzun bo'lsa ham mo'ylovni e, demak juda tagi bilan qilmasa ham e, e, yaxshilab qirib yurishadi uzaytirib uzaytiribqoyd